Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bolam yashash uchun, oyoqqa turg'iz uchun men sizlardan yordam bilaga, xalqqa yordamga juda ham muhtojman. Iloji boricha shu o'g'limni yashash uchun yordam berishingizni so'rayman. Agarda onalari bilan to'g'rima-to'g'ri bog'lanmoqchi bo'lsangiz, +996 704 79 74 79 telefon nomeringizda WhatsApp, Telegramlaringiz bor. Onasi nomerlarini sizlarga beramiz. O'zini ham kurashyapti, shunaqa yashash uchun harakat qilyapti. Mayli, Alloh sinovi sizlarni sabab chiqibdi. Men sizlarni chaqirganimdan maqsad bizani qo'limizda davolanishga pulimiz qolmadi, operatsiyamizga pulimiz qolmadi. Bular hozir 30 ming dollar atrofida deyishyapti operatsiya uchun. Iloji boricha shu o'g'limni yashash uchun yordam berishingizni so'rayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli bizni ko'rib turgan yaxshi insonlar, Oybek degan jiyanimiz haqlariga duo qilishlaringizni iltimos qilamiz. Bu ukamiz bugungi kunda siz bilan biz yordamlarimizga muhtoj bo'lib turibdi. Hurmatli jamoatlar, avvalambor Allohdan duo qilishlaringizni iltimos qilamiz. Ya'ni bu ukamizga 30 ming dollar operatsiyasi ketadi. Bugun Hindistonda turibmiz, hurmatli jamoatlar. Kelinglar, mana shu bizni ko'rib turgan minglagan insonlar, hech bo'lmasa duo qilishni unutmanglar. Videoyimizni Alloh uchun tarqatishni unutmanglar. Hurmatli jamoat, insonlar qancha ko'p ko'rsa, shu Oybek jiyanimizni haqlariga duo qilsa, balkim yaxshi bo'lib ketar. Inshaalloh, yoki sizlarning ehsonlaringizga bugun muhtoj bo'lib turibmiz. Kimda imkoniyati bo'lsa, mumkinchiligi bo'lsa, o'zini onalarini, karta nomerlarini qo'yib boramiz. Oz bo'ladimi, ko'p bo'ladimi shu ehson qilishingizni iltimos qilamiz. Ma'lumot uchun telefon nomerlarimizni qo'yib boramiz. Hech kim bolam deb yig'lamasin. Hech kim bolasi bunday holatga tushmasin. Har birimiz uchun bola ne'mat. Har birimiz uchun bola aziz. Har birimiz farzandlarimiz ko'z oldimizda o'ynab kulib ulg'ayishini xohlaymiz. Kelinglar duo qilaylik. Barcha bemorlar haqqiga duo qilaylik. Oybek jiyanimizning haqlariga duo qilaylik. Kelajakda elimizga, dinimizga xizmat qiladigan o'g'lonlardan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Inson bolasi ustida turgan ne'matlar uchun Alloh taologa hamd va sano aytishligi shart. Chunki bu shunday bir ne'matlar adadi, sanog'i ko'pki, bu ne'matlarni sanab adoga yetkazib bo'lmaydi. Bu hammamiz bilgan, ko'rib turgan ayni haqiqat. Vujudimiz ne'mati. Yaralib qolishligimiz o'zi bitta ne'mat, birodar. Chunki yaralmay qolishingiz ham mumkin edi. Jasadimizdagi ne'matlar. Ko'zimiz, quloqimiz, aql, fikr, idrok ne'mati. Ayol, farzandlar ne'mati. Sof zilol suv, shirin taomlar, bo'yin sindirib qo'yilgan hayvonlar, yerdan o'stirib qo'yilgan o'simliklar, nabototlar. Bularda hammasi ne'matmi? Hammasi ne'mat. Agar bu ne'matlarni birodarlar sanashga bel bog'laydigan bo'lsak, qiynalib qolamiz. Chunki Alloh taolo ochiq aytib qo'yibdi, agar meni ne'matimni sanasanglar, sanab adog'iga yetkaza olmaysizlar. Bu ne'matlarda yer yuzida yashayotgan har bitta odam borligini tan oladi. Ammo tan olishga tan oladi, shu ne'matlarni borligiga guvohlik beradi-yu, ammo shukrini hamda ham ado qilmaydi. Bu ne'matlarni shukri kimga keltirilishligi kerak? Alloh subhanahu va taologa. Sizda pul bormi, mansab bormi, quvvat bormi, nima bor? Farzand bormi, ayol bormi, uy bormi, mashina bormi? Musulmon odam bu ne'matlarni Alloh taolo tomonidan berilgan in'om deb tan olish bor. Ammo kufr ahli men bu narsaga o'zimni mehnatim bilan yetishdim deydi. Menga hech kim deydi bir tiyin bermagan deydi. Men mana shu qo'llarim bilan mehnatim bilan yetishganman deydi, ammo Allohning fazlidan keyin deb aytmaydi bu gapni. Biz aytamiz, Allohning fazlidan keyin mana shu mehnatim sabab bo'lib, Allohning fazlidan keyin falonchi birodarim yordami bilan mana bu ne'matga erishdim deb aytamiz. Shunda birinchi nimani aytyapmiz? Bu ne'mat Alloh tomonidan berilgan fazl ekanligini aytamiz. Musulmon bilan musulmon bo'lmaganning farqi mana shu narsada. Odam bolasining tabiatida
unga biror yaxshilik qilsa shuni yaxshi ko'rishlik bor. Unga yomonlik qilgan odamni yomon ko'rishlik bor. Bu siz bilan bizni nafsimizdagi bor haqiqat. Endi inson o'zini ustiga qaraydigan bo'lsa, Alloh taolo qanchalik uni ne'mat bilan o'rab qolganligini ko'rsa va bu narsani Allohdan ekanligini bilsagina Allohga hamd aytadi. Masalan, har safar ertalab turib kiyinib, ko'zguni oldiga shunday borganimizda shu jingdek matnday bo'lganda o'shada shunday sochim to'kilmagan edi. Bo'ladi-ku, kamchiligingizni ko'rasizda, fazilatni ko'rmaysiz. Yuzingizda bir 100 ta fazilat bo'ladigan bo'lsa, shundan bir 90-tasi bor, 10-tasi ozroq bo'lib qolsa, shu matn jingdek bo'lganda mo bo'yim yana mindek, vaznim yana bitta menda ham yo sizlarda ham bormi shu narsa. Bunday qarab turib, jiccha qorin chiqib ketib qoldim. Ko'zguga qaraganingizda Allohga hamd aytishingiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har safar ko'zguga qarasalar deydi oshonamiz roziyallohu anha. Alhamdulillah. Allohumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi derdilar. Allohga hamdlar bo'lsin. Allohim, yaratilishimni yaxshi qilganingdek, xulqimni ham yaxshi qilgin dedi. Ko'zguga qarab turib alhamdulillah deyishligimiz kerak. Chunki ko'ryapsiz eng kamida birodar o'zingiz aksingiz. Eng kamida ko'zguga xolga borib turibsiz-da, eng kamida oyoq-qo'lingiz sog'da, agar bu yog'i jindek sizga nazaringizda nuqson bo'lib ko'ringani bilan, lekin nuqson emas bu. Alloh sizni shuni yaratishni xoladimi? Hamd ayting. Demak, shu narsani Alloh sizga ravo ko'rdi. Xo'p. Bu ne'matlarning shukri faqat til bilan bo'ladimi? Bu ne'matlarning shukri qanday ado qilinadi? Parvardigorimiz aytgan, "Meni esla, unutma." Agar eslasang, ne'matlarimning shukrini ado qilgan bo'lasan, agar unutsang, noshukrlik qilgan bo'lasan. Astaezu billah. Ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikran katira va sabbihuhu bukratan va asila. Ey mu'minlar, Allohni ko'p zikr qilinglar va ertayu kech u zotni poklab tasbih aytinglar. Demak, inson ertayu kech Allohni eslab zikr qilayotganligi ne'matlarning shukrini ado qilayotganligi. Har kuni namozga turasiz, 32 marta eng kamida alhamdulillahi robbil alamin deysiz. Nima bu? Olamlarning Robbisiga hamd sano bo'lsin deganingizmi? Eng kamida 32 marta Alloh taologa hamd aytyapsiz. Shukr keltiryapsiz. Inshaalloh bu ne'matlar ziyoda bo'ladi. Endi nafl namozlarni qo'shsak, bundan ham ko'proq bo'ladi. Demak, namoz o'qiyotgan odam ne'matlarni shukrni ado qilayotganlar qatorida bo'ladi inshaalloh. Ne'matlarning barchasi Alloh huzuridan. Shuning uchun faqat shukr Allohga keltiriladi. Mu'min bu ne'matlarni Alloh berdi deb Allohga hamd aytadi. Kofir bo'lgan odam o'zini mehnatidan, o'zini kuch-quvvatidan deb biladi. Abu Dardo roziyallohu anhu'dan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Robbisidan hadis qudusida shunday deydi. Axluqu va yu'badu g'ayri va arzuqu va yushkaru siway. Khayri ila al-ibadi nazilun va sharruhum ilayya sa'idun. Alloh taolo aytadi. Insonni va jinni men yarataman. Ammo mendan boshqaga ibodat qilinadi. Ularning rizqlarini men beraman, ammo shukr mendan boshqaga qilinadi. Xayriyatlarim bandalarim ustiga yog'ib turadi, lekin bandalarimdan men tomonga faqat ularning yomonliklari ko'tarilib turadi. Ya'ni Alloh taolada xotini bor, Allohning bolasi bor, Allohning sherigi bor deb bandalar Allohga isyon qilayotgan paytda, demak Allohga ularning nimasi ko'tarilyapti? Maqtovlar emas. Shukr hamdi sanolar emas. Alloh taologa ularni yomonliklari ko'tarib boryapti. Vaholanki Alloh taolo siz bilan bizni hamd aytishimizdan behojat. Biz hamd aytsak, Allohning mulkiga ziyodalik yo'q. Biz kufrona ne'mat qilsak, Allohning mulkiga zarar yo'q. Nima qilsak o'zimiz uchun qilamiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Ko'z ne'mati. Faras qiling bir odam tug'ildi. Eshushi joyida, aqli raso, maktabda bitirdi, oliygohda bitirdi, katta bir mansab kursiga o'tirdi, moli davlat, hamma narsa muhayyo bo'ldi. Birdan ikkala ko'zi ko'rib qoldi.
Şu adam aytadı kör bo'lib qolganda. Birodariga, birodarim, mayli mansabim bo'lmasa ham, mayli davlatim bo'lmasa ham, ko'chada tilamchilik qilib o'tursam ham roziman, faqat ikkala ko'zimni qaytarib bersa bo'ldi deydi. Bu ne'matni ne'mat ekanligini qachon tushundi u? Olib qo'yganidan keyin. Odamlar bor, ne'mat yo'q bo'lgandan keyin biladi shu ne'mat bor bo'lganligini. Odamlar bor, shu ne'matni yo'qotib qo'ygandan keyin qadriga yetadi. Endi qilib ko'ringda bu kun. Mashinaga shopirlar. Piyodavi bo'pti, hali sekin yurasiz bo'laveradi. Mashina qilib yurib ko'ringda. Ne'matmi? Stereo ko'ra olmaysizlar, mono ko'rasiz. Ne'matmi? Bittasini olib qo'ysa qanaqa qiynalasiz. Lekin bilamizmi shu ne'matda ne'mat ekanligini? Va mana shu ne'mat siz bilan bizda borligini bilamizmi? Yo'q, biz faqat bizdagi kamchilikni ko'ramiz. Ononim yo'q, mononim yo'q. Biz mana shu ko'z degan ne'matga shukrini ado qilyapmizmi? Endi agar siz yoki men shu ko'z degan ne'matni borligini bilib, Allohdan ekanligini bilib shukr keltirayotgan bo'lsak, bu Alloh taoloning tavfiqi. Alloh shu shukr keltirishga muvaffaq qilib qo'yibdi. Aks holda biz ham boshqalardaqa bu ne'matni qadriga yetmay yurgan, qarang, shukr keltiradigan qilib qo'yganligi uchun o'ziga shukr keltirish kerak ekan. Qaytarib aytaman. Allohga hamd aytadiganlar qatoriga qo'shib qo'yganligiga hamd aytishligimiz kerak. Ammo odamlarning ko'pi bundan g'ofil. Haqiqiy yutuq nimada? Shu ne'matlar siz bilan bizda bor bo'lib turgan paytda Robbimizdan ekanligini unutmasligimiz. Quloqlar ne'mati. Mana ko'rib turibsizlar, eshitib turibsizlar. Qanday qilinglar? Men gapiraman. Unday qo'yib olganingizdagi ikkala quloqingiz bilan eshitgandagi holat bo'lmaydi. Agar bitta quloqingiz ishlamasa, ovoz qaysi tomondan kelayotganligini miyangiz ajratib bera olmaydi. Ishonmasa qilib ko'ringlar shuni. Bitta quloq ishlamasa, bitta quloqda o'zi miyaga yetarli ovozni signalni jo'nata olmaydi, qayerdan kelayotganligini gumbotib mashina urib ketadi. Qayerdan kelayotganda paragonicha ketdingiz. Qadriga yetamizmi? Yoki umuman quloqni olib qo'ysa Alloh taolo. Ba'zida jimlikni xolab qolamiz. Uyga kelsang ham biroq indamasa jim o'tirsang mazza qilasan. Lekin bu jimlik hamchi 2 sutka davom etsin-da. Eshitish ham ne'mat birodarlar. Eshitish ham ne'mat. Qadriga yetamizmi buni? Qarang, ham kalimasini hali gapirib tugata olmaymiz 10 ta darsda ham. Lekin ham aytishligimizga loyiq bo'lgan, ham aytishimizni talab qilgan ne'matlar to'lib toshib yotibdi. Bitta tinchlik ne'mati nima o'zi o'ylanglar, bitta tinchlik degan ne'matga qancha shukr qilishimiz kerak. Siz bilan bizni a'zolarimiz soch soqol ne'matini oling. Faras qilinglar-da, qo'lingiz yoki qorningiz og'riq sezganidek, sochingiz ham og'riq sezadigan bo'lganida ahvol nima bo'lardi? Hammamiz poxmayib yurardik, mashinadan sochlar tushib. Chunki sochni qirqiganda xuddi qo'lingiz og'riganda og'rigandek soch ham og'riydigan bo'lsa nima bo'lardi ahvolimiz? Endi nimaga Alloh taolo hamma a'zolarimizni og'riq sezadigan qilib turib, sochni og'riq sezmaydigan qildi? Buni hikmati nima? Alloh taolo o'zi biladi. Astagfirullah billah. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Dar haqiqat biz insonni eng go'zal shamoilda, eng go'zal shakl shamoilda yaratdik. Mana shu suratimizni Alloh taolo eng go'zal surat deb aytdi. Ko'zingizga qaradingizmi? Alhamdulillah deb. Mana shu shakli chiroyli. Allazi xalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. U seni yaratib, so'ng barcha a'zolaringni tiklab, so'ng qomatingni ham raso qilib qo'ygan zot-ku. U seni o'zi qay suratni xohlagan bo'lsa, o'sha surat shaklini tarkib toptirdi, ijod qildi-ku. Qarang. U seni o'zi qanday holatda, qanday suratda yaratmoqchi bo'lgan bo'lsa, shunday qilib yaratdi.
Demek sizi bana şöyle buluşuz Allah haladı. Beni bana şöyle şekilde buluşum kim haladı? Özünce aynayken kadar kemçelikimizi görmeyelik. Aynayken ki demek beni Allah şöyle kılıp yaratışımı haladı. Elma semirip geçtiğini kekesek bu bızık diyarımızdaki narsak. Boyumuz, rengimiz, çırağımız o Allah bergen narsa ama o vazında kontrol kılışı bizi ihtiyarımızda. Buradalar Allah'ı da tanımayan halklar plastik çizgi operasyon kılıp başarısını özgürtleri yaptı. Kaysımızda bunun için tekizleti yaptı, kaysımızda yana bir minas akıllı yaptı, kullas körü durursunlar. İneken, ana şu plastik çizgi operasyonun stoluğu köp yotken hatunlarda erkeklerde karasız, 5 yıl, 6 yıldan keyin bilasınlar. Çünkü Allah Ta'ala'nın işiye aralaştı bunlar. Kimisi lağını eşeli yaptı, kimisi burnunu torlu yaptı, kimisi yana başka kılı yaptı. Kariler de, buralarda o şu operasyon sonundan çıkan patteki çıvali bugün suratını kürsatlar da ağrını kürsatmıyordu buralarda. Muhalar ribaya pul verirkenler, ribada alıyken adamlardı. Cahak oluyor, bu bakli yüzlerini kürsatlar da tabasını kutururken, biznesi yürüyüşüp getirirken kürsatlar da. Biriyken payetler, reklaması da. Ama iki yıldan ki akıbatını soruyorlar da. Üyetini hiç kim kürsatmıyordu? Çünkü ribaya pul ağan adam, kol urgan adam Allah ve Resulü'ye karşı uruş ilan kıyan buladı. Allah buna uruşu buladı mı buradalar? Karayın da fakat insan yengil tehlikeden fakat hazırını körüp de kuvan etti. Hazır bosa bu oldu da. Ne mahkada gebele şey yapmış? Allah da Allah'a bergen nimetlerge hamd ayçilik kançaları zarar ekenliği ve bizge kereyle hakkada gebele şey yapmış. وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُخْسُوهَا Eğer Allah'ın nimetini sana sengizler, sana ağa yete almayızlar. Nimetini. Nimetlerin emez. Nimetini. Biz sanaçlikke ömrümüz yetmese, nimetini sanaçlikke, faydasını sanaçlikke ömrümüz yetmese, şükürünü ada kılıçlikke kendi vaktimiz yetsin. İki de nimet. Kitap ve kainat. Kitap ve kainat. Elhamdülillahi lezî enzela ala abdihil kitab. Barça hamdü sana, bendesi Muhammed aleyhisselam'a bir an egirgiligi bulmagan rasa kitab, Kur'an'ını nazil kılgan Allah üçündür. Kitap üçün bitti hamd. Elhamdülillahi lezî halakas semavati vel ard. Osmanları yerini yaratken zor, Allah üçün hamdü sana. Osmanlarda yerde yaratken ki bitti hamd. İki de hamd ayet yapmış. Osmanlı yerde yaratışı ki bitti hamd ayet yapmış. Kitab nazıl kıyanı yine bitti hamd ayet yapmış. Bunu yani hem düşünüşümüz aslan buluşu misal keltiremiz. Faraz kılıyım bir şehirde kan basımını ölçerken asbab yok. Siz şu şehirde alıp bordiz. Böyle ki kan basımını ölçerken asbab. Ama kolizde instruksiyası yok. Kan akıllı bir şey falan pulga aldıyız ama cihaz hakikaten kımmet baha cihaz, kere cihaz. Ama onu kendi kılıp işletişini kereliğini örgüt alıyor. Yani instruksiyası olmasa polis muzladı halas. Doğru mu? Şimdi bu cihazdan işlet faydalanışını göçün instruksiyası gerek. Neç pulga agen bulsanız bu cihazda. İnstruksiyasını yap çünkü pulga desin alasız. Şimdi anladın mı? Kaçanı ki bu cihaz buladı kolizde, onu kendi işletişlik kullanması buladı, şunda bu cihaz sizge fayda keltirgeni dek, Osmanlı yer degen, kainat degen, karhananı Allah da Allah bergen bosa yok. Ama bu kainatta, bu karhananı işletişlik, onda yaşayışlık kendi ekenliğini kürsatadırken kitapta düşürmese, bu nimette kadir yolu bu kaladı. Bu dünyaya keltirip, kendi yaşayış gerek, ne mi iş kılışını gerek bilmezsiniz. Bu dünyada öz yüzü hor kılarsınız. Aparatı buzu koyarsınız da. Onu da yıkıp yorarsınız, onu da yıkıp yorarsınız, bunu buzarsınız. Şimdi kim? Allah tarafından çürülgen, bana şu kitap, Kur'an bilen, bu kainat karhanasında yaşayıştı, yol yıkıyken olsa, özü hem saadetli oladı, başkalarına hem saadet getiriydi. Ama kim bu dünya kainat degen karhanaga kese yok, haklagen de yaşasa, bu dünyada kanda yaşayışını kerelik, kanun kaydasını yaratı uçudan amagen bosa, özünü hem halak kıladı, başkalarını hem halak kıladı. Buradalı körü atıp biz. Ana şu dinini,
chekaga surib qo'ygan, Allohning dinidan uzoqqa ketgan xalqlar tagi tomiridan, o'zi ichidan yemirilib ketayotganligini ko'rmayapmizmi? Etiz junjukib ketadi, o'zini qizini zo'rlab qo'yibdi degan gapni eshitganingizda, g'arbdan kelgan xabarlarda. Akasinga bir bilan aloqa qilar ekan degan gapni eshitgan paytingizda qulog'i zo'rib ketyapti. Nimaga bular shunday bo'lib ketdi? Chunki bular dunyo degan korxonaga kelishdi, qanday yashashlik kerakligini mana shu koinotni yaratgan zotni kitobidan o'rganishmadi. Har bittamiz o'zimizni oilaviy hayotimizda, tijoratimizda, muomalalarimizda o'zimiz bilgandek yashasak, albatta halokatga yuz tutamiz. Agar mana shu oilaviy hayotda, tijoratda, odamlar bilan qilgan muomalada kitob bo'yicha ketadigan bo'lsak, tekis ketadi. Xuddi bu karrani bilishga o'xshaydi. Yetti kelyapti? Aniq. Spor qilinmaydi, bahs qilinmaydi. 2 yil kutib edim, million yil burun ham. Bundan keyin ham tur. Siz bilasiz, agar shunday ketsa farzandlaringiz kim bo'lishligini. Qandoq balo kunda tug'ilib qolgansan? Nimaga unaqa odamlarning bolasiga o'xshamaysan? Nimaga bunaqasan? Deyotgan paytda ota o'ylash kerak. Qanday uylandim? Nima topdim? Bolalar tug'ilganda tarbiyasiga qaradimmi? Ha, daraxtni ham ekib qo'yib turib, hozirgina puti esilar-u. Mana shaqalab tashlash kerak bu. Meva bermaydi. Monosi oshchalik qilyapti. Agar tek qo'yib qo'ysa, daraxt qing'ir qishib o'sib ketgandek, farzandan xuddi shunaqa bo'ladi. Demak, Alloh taolo siz bilan bizni dunyoga keltirgan bo'lsa, xo'p, kelibmiz dunyo degan korxonaga. Ammo qanday yashash kerakligini Alloh taolo aytmaganda holimiz nima bo'lardi? Holimiz o'shlarning holidagi bo'lardi. Demak, inson dunyoga keldi, bu dunyoni yaratgan zotni bergan kitobi bo'yicha yashasa, ikki dunyoda saodatda bo'ladi. Bu kitob siz bilan bizga nima ish qilishni o'rgatadi? Nimadan ehtiyot bo'lishni o'rgatadi? Uylandingda zino qilma deydi. Mana taomni ye, cho'chqani go'shini yema. Mana ichimlikni ich, aroqni ichma. Ikki dunyo saodatining yo'lini ko'rsatib beradi. Qarang, bu Qur'on bo'yicha yashagan odam, tushunchasi Qur'on bilan bo'lgan odamchi, boy bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham hayotda xotirjam yashaydi. Dunyosi bo'lsa bo'lmasa hayotida rozi bo'lib, shukr keltirib yashaydi. Ammo unday bo'lmaydigan bo'lsa, boy ham hayotida baxtsiz, kambag'al ham baxtsiz. Farq nimada bo'lyapti? Kitob bilan yashash, Qur'on bilan yashash yoki yashamaslikda bo'lyapti. Shuning uchun osmonni yerni yaratgan Allohga hamd sano bo'lsin, bandasiga kitob tushirgan Alloh taologa hamd sano bo'lsin. Agar Alloh taolo koinotni yaratib, bizni kirgizib qo'ysa, ammo hidoyat bermasa, kitob tushirmasa, dunyoda nima ahamiyati bor? Agar kitobni bersa-yu dunyoga kirgizmasa, buning nima foydasi bor? Demak, kitobsiz bilan bizga dunyoni oxiratning ekinzori ekanligini tushuntirib beradi. Bu dunyo mehnat mashaqqat hovlisi, mukofot hovlisi nariyada bo'lishligi, bu dunyoda mehnat qilib huzur halovat narigi dunyoda bo'lishligini siz bilan bizga o'rgatadi. Shuning uchun bandasiga biron egriligi bo'lmagan, biron egriligi bo'lmagan kitobni nozil qilgan Allohga hamd sano bo'lsin. Qur'onni siz bilan bizning hayotimizda bo'lishligi qanchalik ulug' ne'mat. Faras qiling. Juda ham katta bir universitet. Binosi nihoyatda chiroyli. Stadionlari katta, sinfxonalari yorug'. Ammo unda kitob yo'q jamiyatda. U kitobni ta'lim beradigan muallimlar yo'q. Quruq bino. Xuddi shunga o'xshagandek bu dunyo katta universitetning binosi bo'lsa, kitob Qur'on, muallim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Shuning uchun dunyoning kattaligi yo'q, kengligi agar hidoyat bo'lmasa siz bilan bizga foyda keltirmaydi. Alloh taolo aytadi: "Astaidu billah" Faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa. Oyat qarang go'zalligini. Bas, kim mening hidoyatim yergassa, yo'ldan ozmas va baxtsiz bo'lmas. Kim mening hidoyatim yergassa, yo'ldan hech qachon ozmaydi va hech qachon baxtsiz bo'lmaydi bunday odam.
فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ Bas kim mening hidoyatim yergassa, u kishilarga xavf-u xatar yo'q va ular g'amgin bo'lmaydilar. Kitobga ergashgan inson baxtsiz bo'lmaydi, adashmaydi, xavf-u xatar bo'lmaydi, oxiratda g'amgin bo'lmaydi. Inson kitobga ergassa, Allohga qulligini tan olsa, bu inson eng oliy maqomdagi inson. Chunki abd degan kalima birodalar qul degani. Alhamdulillahillazi anzala ala abdi. O'zining bandasi quliga kitob nozil qilgan Allohga hamd bo'lsin. Inson qul, Inson yo havoy nafsini quli bo'ladi. Yo shart-sharoit quli bo'ladi. Issiq sovuqni quli bo'ladi. Yaxshi yomonni quli bo'ladi. Boylik kambag'allikni quli bo'ladi. Inson qul birodarlar. Mana shu narsalarning quli yoki yagona Allohning quli. Agar yagona Allohning quli ekanligini tan olib, qulligini qilsa, Alloh taolo bu yerdagi hamma g'am tashvishini o'zini zimmasiga olganligini aytadi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Men dedi Alloh azza va jalla, jin va insni faqat o'zimga ibodat qilishi uchun yaratdim. Insonni ham, jinni ham dunyoga kelishidan maqsad bitta. Allohni quli bo'lish. Endi qaysi bir odam bolasi Allohni qulligini ado qilayotgan bo'lsa, demak, maqsadni amalga oshiribdi. Bekarga kelmabdi bu. O'zini ishini bajarib yuribdi. Qaranglar-da, inson qayerdan kelganligini bilsa, naqadar go'zal. Nima uchun yashayotganligini bilsa, naqadar go'zal. Qanday qilib yashash kerakligini bilsa, naqadar go'zal va o'lgandan keyin qayoqqa borishini ham aniq bilsa, naqadar go'zal. Endi buni aksi. Kimligini bilmasa, qayerdan kelganligini bilmasa, nimaga kelganligini bilmasa, qanday yashash kerakligini bilmasa, o'lgandan keyin qayoqqa borishini bilmasa. Buchi. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Men dedi Alloh taolo, yerda xalifa yarataman dedi. Har bir erkak kishi o'zini qo'rg'onida, oilasida Allohning hukmlarini tatbiq qilishini nazorat qutiradigan, Allohning hukmlarini tatbiq qilishini kuzatib turadigan Allohning o'rinbosari. Har bir erkak qiyomatda qo'l ostidagilar haqida javob beradi. Kullukum ro'in va kullukum mas'ulun arroyatihi. Har birtada boshliqsizlar dedi payg'ambarimiz. Va qiyomat kunida qo'l ostidagilar haqida javob berasiz. Kitob nima? Kitob ilm. Ali ibn Abi Talib aytadi. Ilm moldan yaxshidir. Chunki ilm seni qo'rg'ilaydi, molni esa sen qo'rg'ilaysan. Nafaqa, ya'ni sarflashlik molni kamaytiradi, ilm esa uni sarflashligin bilan faqat ko'payadi. Mol qo'riqchilari, tirik hollarida o'lganlar, ulamolar esa zamon turgunicha boqidirlar. Tanalari yo'qolsa ham, xotiralari insonlarning qalblarida doim mavjuddir. Inson Robbisining kitobi bilan yashasa, bu dunyo ne'matlari vaqtinchalik, oxiratni esa abadiy ekanligini tushunib yetadi. Makifina fihi abada. Ular ya'ni o'zlari unda abadiy qoladi. Qayerda? Jannatda. Abadiylik deganda nimani tushunishimiz mumkin? Biz aqlimiz olmaydi buni. Qanday tushunishimiz mumkin? Misol. Chuqur nafas olib 100 milliard, milliard desak. Necha bo'ladi? Hammasi. Keyin yana bitta undan ham kattaroq, chuqurroq nafas olib turib 100 trillion, trillion desak. Necha bo'ladi? U raqamda hammasini aytgani tiring tinglanib ketadi. Nechta nol bo'lib ketadi. Agar bir odam tug'ilgan kundan boshlab umrini oxirigacha hech narsa qilmasa, faqat 100 trillion, trillion deb yashasa, 70 yil trillion deb turib o'lsa, bu qanaqa katta uzoq muddat bo'ladi. Ammo ana shuncha muddat ham, ana shuncha yil ham oxiratda oldida arzimagan narsa bo'lib qoladi. Yana ham osonroq misol. Bir qoshiq guruch necha dona bo'lardi?
Şu boydoğlayda ben bir sana geldim de burada yapın iş almazdı. 1200 de sana geldim ki bu işe taşak koyacağım ben. 1200 de geldi iş alma geldim. Pişme geldim bir kaşık gülüç. 1500 dolar ekim. Tahmin edin. Şimdi buğdaya donası hem de şu içeri değil mi? Şimdi kalıp duruyordu. Bir dona buğdaydı. 10 kılıp tüyülgen de netçiye bölünüp yeterdi. Bir dona buğdaydı 10 kıldız. Mikroskopu tayga tushirib, bitta-bittadan dona-dona qilib ajratdingiz. Necha dona ekin? Bir dona bug'doy. Men mo hisob-kitobni bir tasavvur qilishimiz oson bo'lishi uchun aytayapman. Endi bir qop undi, ichidan bir chimdim olingda, mikroskop tayga qo'yib turib, saning. Necha yil bo'lar ekan, har bittasini bir yil desiz. Bir qop uncha, un qancha bo'lar ekan? Ammo mana shuncha katta sanoq son ham har bittasi 1 yilga teng bo'lganda ham oxiratda oldi birodarlar hech qancha muddat bo'lmay qoladi. 60 yil yashar odam, 70 yil yashar odam, 100 yil yashar odam lazzatda, farog'atda, sog'likda, izzatda, zeb-ziynat, hurmat, shahvatda ichida, huzur halovatda ichida, abadiylikda olada nima bo'ladi bu? Birodarlar shuning uchun hukamolardan biri aytadi: "Ey o'g'lim, oxiri jahannam bo'lgan rohatning nimasi rohat? Oxiri jannat bo'lgan mashaqqatning nimasi mashaqqat? Ozgina sabr qilinglar birodarlar shu dunyoda issiq sovug'iga. Oxiri jannat bo'ladigan bo'lsa 70 yillik mashaqqatda nimasi mashaqqat? Agar oxiri azob bo'ladigan bo'lsa 70 yillik huzur halovat hayotini nimasi halovat bo'ladi?" Siz bilan bizni tushunchalarimizni Qur'on kitob isloh qiladi. Mana shu narsa bilan siz bilan biz hayotdan xotirjam, hayotimizdan rozi, Allohga hamd aytgan solih bandalardan bo'lamiz. Anas roziyallohu anhudan kim Qur'onni ta'lim olsa, shu kishi to' vafot etgunicha Alloh uni shu kishini o'zini aqli bilan ne'matlantiradi. Ya'ni Qur'on Alloh taoloning mo'jizasi. Inson Qur'onni ta'lim olarkan eski ketib qolmaydi. Qaraganda ham, yoshi ulg'iganda ham es hushi joyida bo'ladi. Chunki bilasizlar birodarlar, Alloh taoloning bergan ne'matlari son-sanoqsiz. Ana shu ne'matlardan bittasi, qadrlilardan bittasi, hammasi ham qadrligi aql. Agar insonning hamma yog'i joyida bo'lib, aqli bo'lmasa, komil bo'ladimi bu inson? Demak, Qur'onni o'rganishlik bilan insonning aqli komil bo'ladi. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Bu Qur'onda birodarlar biron bir egrilik yo'q. Biron bir adashlik, xato, haddidan oshishlik, kamchilik, g'ofillik yo'q. Modomiki Alloh azza va jallaning kalomimi, Alloh komil zot, benuqson zot. Demak, Alloh taoloning kalomi ham shunday bo'ladi. Hammamiz bilgan, ko'pchiligimiz bilgan Mulk surasi. Astaidu billah. Allazi xalaqa sab'a samawatin tibaqa. Ma tara fi xalqir rahman min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur. U Alloh azza va jalla. Yetti osmonni ustma-ust qilib yaratgan zotdirki, siz u Rahmonning mehribon zotning yaratishida biron tafovutni, nuqsonni ko'rmassiz. Alloh taolo nimani yaratgan bo'lsa, komil suratda yaratgan. Endi ko'zingizni yana samoga qaytaringchi, unda biror futur, yorug'ni ko'rurmisiz? Osmonga qaraganimizda bir o'ylab ko'rganmizmi, qayeri ulangan ekan shuni deb. Buni kim yaratgan? Har qanday aybdan pok bo'lgan, mukammal qudrat egasi bo'lgan Alloh azza va jalla yaratganmi? Demak, bu osmonda biror bir yorug' futur bo'lmaydi. So'ngra ko'zingizni yana qayta-qayta samoga qaytaring. Ko'zingiz sizga charchab, holdan toygan holda qaytur. Lekin Alloh taoloning mahluqidan, mana shu osmondagi mahluqidan biror nuqsonni topmas. Osmon, koinot Alloh taoloning mahluqi. Qur'on Allohning kalomi. Komil bo'lgan Robbimizni mahluqlari mukammal bo'lgandek birodarlar, yaralishida. Allohning kalomi ham mukammal. Nuqson kamchiligi yo'q. Birodarlar, kitob borki, unda bir adashishlik albatta bor.
Faqat Qur'onda yo'q bu narsa. Eng zo'r shoir bo'lsin, eng zo'r adib bo'lsin, eng kuchli yozuvchi bo'lsin, albatta bitta kitobini o'zida bir necha marta bir qarama-qarshiliklar chiqadi. Faqat buni biz e'tibor bermaymiz. Chunki Alloh taolo o'zining kitobidan boshqa har qanday kitobni nuqsonli bo'lishini xohladi. Faqat Qur'on benuqson. Bu Qur'on bizga nimani o'rgatadi? O'limni borligini eslatadi. Azizlik bilan birga xorligi borligini eslatadi. Har bitta ishni hisob-kitobi borligini eslatadi. Har bitta ishni kuzatuvchisi bor ekanligini eslatadi va qiyomat kunida har bitta qilingan katta-kichik ishni mukofot yoki jazosi borligini eslatadi. Birodarlar, doim bir xil bo'la olmaymiz. Yoshlar hozirgi quvvatimiz vaqtincha. Chunki otalarimizga quloq solsangiz, bular ham sizlarga bizdaqa quvvatli bo'lgan. Zehnlari bunaqa bo'lmagan hozirgidaqa. Xotirasida bir narsa turmaydigan bo'lib qolgan. Siz bilan bizniki ham shunday. Biz ham qariymiz, Alloh nasib qilsa. Alloh nasib qilsa, qarilikka yetsak, biz ham zaif holatga kelamiz. Bizni ham ortimizdan o'lim farishtasi xarador bo'lib keladi. Ana undan keyinchi? Ana undan keyin abadiy rohat bo'ladi yoki abadiy azob bo'ladi. Qur'on bizga nimani ta'lim beradi? Bugungi kuning bilan aldanma deydi. Bugungi kun bilan aldanma. Chunki bugungi kun hozir bor, ertaga yo'q bo'ladi. Ibrat ertangi kun bilan bo'ladi. Haqiqiy yutgan odam, birodarlar, yeb ichib yaxshi yashab ketgan odam yutdi emas. Mana shu vaqtincha dunyoda oxiratiga ishlab qolgan odam yutdi. Kim yoshligi bilan aldanib qolyapti? Kim boyligi bilan, kim mansabi bilan? Alloh taolo siz bilan bizni mana shu kitobida ogohlantirib aytadiki, astaydu billah, fala tagurrannakumul hayatud dunya va la yagurrannakum billahil g'urur. Bas, hargiz sizlarni hayotda dunyo aldab qo'ymasin. Va hargiz sizlarni g'urur, ya'ni shayton aldab qo'ymasin. Shayton oldaydi. Hali yozsan deydi. O'lgaysan deydi. O'ynab ol deydi. Umringda bir marta bo'ladigan to'y. Bir chiqsang chiqibsan-da o'sha mashinaga. Keyin nima qilib olasan? To'ba qilib olasan. Keyin nima qilib olasan kelinni ham? Tarbiyalab olasan. Oldab qo'ymasin birodarlar. Oldab qo'yib umringda bir marta bo'ladigan to'yingni ma'siyat gunohga to'ldirasanmi? Isrof bilan o'tkazasanmi? Shayton mana shunday deb oldi edi. Inson g'ofil bo'ladi, adashgan bo'ladi, chalg'igan bo'ladi. Dunyoni dirham, dinoriga, dunyoni shahvatiga, zeb-ziynatiga aldangan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana imomi Termiziydan keltiriladi hadis. Rasululloh aytadilar. Qarang, kitob bizga nimani ta'lim beryapti? Televizorda yasagan televizorda ham boshiga nima qo'shib beradi? Uz lillahil masalul a'la. Instruksiya po primeniyeniyu deydi. Olasiz, bilasiz, to'rtta knopkasini ishlatishni, bunda yoqishni bilasiz, kanaldan kanalga olishni bilasiz, ovoz shuni bilasiz. Ichida bir dunyo funksiyasi bo'ladi. Agar kitobini tashab qo'ysangiz, bu televizorni ichidagi imkoniyatini 90% ni ishlata olmaysiz. To'g'rimi? Masalan, telefoninglar bor, oddiy qo'lingizdagi. Kim aytadi men ichidagi imkoniyatini 90% ga ishlata olaman deb? Oz nimalar. Alloh taolo koinotni yaratdi, insonni dunyoga keltirdi va mana shu koinotda qanday yashash kerakligini Qur'onni tushunib o'rgatib qo'ydi. Endi odamlar Qur'onni bir chekiga qo'yib qo'yib, o'zi bilgandaqa yashayapti, o'shuning uchun o'zi bilgandaqa yashayapti. Topgani ham norozi, topmagani ham norozi. Bori ham ming'ilayapti, yo'g'i ham ming'ilayapti. Sog'i ham shukr keltirmayapti, kasali ham shukr keltirmayapti. Chunki Alloh taolo bergan kitob bo'yicha yashaganida zo'r bo'lar edi. Qarang, qanday yashash kerak edi? Payg'ambarimiz aytadilar: Man kanatil akhiratu hamma ja'alallohu ghinahu fi qalbihi. Kimning g'ami oxirat bo'lsa? Kimning g'ami oxirat bo'lsa, ya'ni dunyoga kelishdan maqsadi Allohning roziligi. Hamma ishidan maqsadi Allohning roziligi bo'lsa, nima bor unda? Unda nima bor? Alloh boylikni, ya'ni xotirjamlikni uning qalbiga joylab qo'yadi. Rozi bo'ladi hayotidan, qancha bo'lsa ham qo'lida.
ishini jamlaydi. Ishini boshi bor, oxiri bor. Dunyo unga oqib keladi, vaholanki u behojat bo'ladi u narsadan. Keptimi? Ha, bo'pti. Alhamdulillah. Endi va man kanati dunyo hamma ja'alallohu faqrahu bayna aynayhi. Ammo endi kimning g'ami dunyo bo'lsa, unda nima bor? Haligi karra deb qo'yinglarda tushunish uchun osonroq. 2 kere 2 bo'lsa 4, 3 kere 3 bo'lsa 9. Shuning haqiqat bu, agar o'xshatish mumkin bo'lsa. Agar oxirat g'ami birinchi o'rinda bo'lsa, hamma g'am tashvishing Allohning zimmasiga. Agar hamma g'aming dunyo bo'ladigan bo'lsa, unda nima bor? Kimning g'ami dunyo bo'lsa, Alloh uning ikki ko'zini o'rtasiga uning faqrligini bitib qo'yadi. Farqi yo'q qo'lida qancha dunyo borligi. Bu faqr deb peshinasi yozib qo'yilgan. Akalar, biram-biram katta korporatsiyalarda prezidentlari bor. Biram-biram katta bir konsernlarda xo'jayinlari bor. Yetmaydi shularga. Agarchi o'sha bosib qo'ygan pulini nondonida yeganida qog'ozini u sarf qilib pas tugamas edi. Lekin nimaga yetmaydi ularga? Alloh payg'ambarimiz aytib qo'yapti Qur'on bergan ta'lim bilan. Chunki uni g'ami nima edi? Muncha bo'lsa yetardi deysiz. Bo'ydoqchilik edi. Bitta mashina bo'lardi. To'rtta mashina bo'lsa bo'lardi. Bo'ldi. Bo'lganlar qo'l ko'tarmanglar. Yetdimi? Yetmadi. 20 ta dedingiz, yetdim. Yetmaydi, chunki payg'ambarimiz aytib qo'yapti bu hayotning formulasini, agar aytish mumkin bo'lsa. Agar g'aming dunyo bo'lsa, hech qachon boy bo'lmaysan. Chunki doim nima qilaveradi? Yetmay turaveradi. Alloh uni ishini sochib qo'yadi. Dunyodan esa faqat unga yozilgan narsagina yetib keladi. Demak, bu Qur'on siz bilan bizga mana shu hayotni, koinotni yaratgan zot Alloh azza va jallani ta'limotini beryapti. Qanday yashashligimiz kerakligini Qur'on siz bilan bizga ta'lim beradi. Dunyo ne'matlarini birodarlar oxiratda ne'matlarga hargiz taqqoslab bo'lmaydi. Mana o'tgan darsimizda aytdik, hozir bir yengil qilib takrorlab qo'yamiz. O'tgan darsimizda nima bilan tugatdik darsimizni? Kim esida bor? Guruch sanadik. Qoshiqda bizga bug' deydi sanadik. Eslaysizlar? Alloh taolo haqiqiy yutuqqa yetgan bandalar oxiratda yetishligini xabarini bergan. Dunyoda yetmay qolishi mumkin, xo'p. Dunyoda topolmay qolishingiz mumkin, xo'p. Lekin bu yutuq yoki yutuq emas bu. Dunyoda Allohni tanimasdan o'tganlarning oqibati nima bo'ldi borgan joyi? Aytinglarchi. Mana haqiqiy yutuq bugungi kun bilan aldanib qolmaslik. Qiyomat kunida najot ketishlik. Mana shu haqiqiy yutuq. Dunyodan chiqib ketayotganda jannatiylar qatoriga kirib borishlik haqiqiy yutuq. Odamlarning ko'plari mana shu narsadan bexabar, Robbilidan g'ofir qolyapti. Kitobdan bexabar, uni hukmlariga amal qilishlikdan g'ofir. Dunyoda inson yana ham soddaroq misol, mana elektritsiya, tok. O'zini umumiy qoidasi bor. Butun dunyoga bir xil ta'sir qiladi. Izolyatsiyasi bo'lish kerak. Bez izolyatsiya uni ushlab bo'lmaydi. Mana umumiy qoidalari bor 1 2 3 4. Rioya qilmasangiz tok nima qiladi? Tep. Qo'yma, yosh katta odam ekan, urmay buni deydimi? Demaydi. Qo'lingiz deb ketdi tepadi. Adashib deb ketsangiz ham tepadi, unga baribir. Chunki qoida shunaqa. Agar inson dunyoda Alloh taoloni tanimasa, Allohning hukmi bilan yashamasa, albatta halokatga uchraydi. Dunyoda halokat, oxiratda halokat. Dunyodagi halokat nima? Davosi yo'q kasal. Va hech qachon to'ymaydigan qalb. Hech qachon to'ymaydigan qalb. Birin-ketin kelayotgan musibatlar, tugamaydigan orzu-havaslar, hayotdan norozilik, yana Alloh bilgan boshqa bir musibatlar. Masalan, bir odam nimaga riboga pul oladi? Tijoratini nima qilish uchun? Yo'q.
Yok. Ha, katta yetirish uchun. Nima, yetmayotdimi? Uyi bor edi. O'sha kunlik tirishligini topib, qonnini bola-chaqasini to'g'izayotdi. Faqat nima bo'lmayotdi? Ona oladaqa qila olmayotdi. Ona undaqa mashina minolmayotdi, ona undaqa 10 ta mashina bilan to'yga chiqa olmayotdi. Aytyapmiz, kitob bo'yicha yashamasa insonning qalbi to'ymaydi hech qachon. Yaxshi niyatda oladi, yaxshi niyatda kichkinagina kredit oladi, keyin ham yo'q katta bo'lib ketadi. U kreditni yopish uchun yana nima oladi bu yerdan? Yana bitta kredit oladi. Aytyapmiz, Allohning kitobidan chiqib ketgan odam bitta musibatdan chiqsa, ikkinchisiga tushadi kattarog'iga. Shuning uchun kitob bo'yicha yashagan odam hayotdan o'zi rozi bo'ladi. Inechi odamlar chuchuklarni xom sanaydi. Alloh taolaning arqoni uzun. Alloh taolaning qozoni qaynaydi, sekin degan gaplarimiz bor. Qarang-da, ana shu Alloh taolo aytgan qonundan chiqib ketgan odamlar vaqt o'tishligi bilan oxiri nima bo'ldi? Ana shu riboga pul olayotgan paytda xursand ko'zlari bilan suratga tushadi. O'tgan safar ham aytdim. Xursand ishlar yurgizishligi uchun qandaydir kredit oldi, pul oldi. Ey birodalar, 2 yildan keyin holini so'raylar o'sha odamni. 3 yildan keyin so'raylar, nima bo'ldi holati? Olayotganda xursand edi. Oqibati nima bo'ldi? Biz aniq aytar edik, olayotganda chataq bo'lasan dedik. Qayerdan bilasan sen? G'aybni kim biladi deysan o'zing? G'aybni Alloh biladi deysan-ku. Qayerdan bilasan sen 2 yildan keyin nima bo'lishini? Ey birodar, Allohning kitobida kim riboga pul olsa, fa'zanu biharbi minalloh, Alloh bilan urushlikka tayyor tursin degan. Payg'ambarimiz aytgan, riboga kim pul olsa, Alloh va payg'ambar bilan urushaman degan bo'ladi degan. Alloh bilan urushi bo'ladimi? Nima haqida gaplashyapmiz o'zi? Kahf surasini tafsirini qilyapmiz. Nima demoqchimiz? Alloh taolo bu kitobni tushirdi hayotda qanaqa yashash kerakligini o'rganishligimiz uchun. لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Uzot kofirlarni o'z huzuridan keladigan qattiq azobdan qo'rqitish va yaxshi amallar qiladigan mu'minlarga o'zlari abadiy qoladigan go'zal mukofot, jannat xushxabarini berish uchun tushirdi. Demak, ikkita narsa aytilinyapti. Kofirlarni jahannamdan ogohlantirish uchun tushirdi kitobni. Ikkinchisi, mu'minlarga abadiy jannat borligini bashoratini berishligi uchun. Demak, insonlar bu oyatlarning oldida ikki xil o'rinda turadi. Yo jannat bashorat qilingan mu'minlar qatorida bo'ladi, yo jahannam bashorat qilingan kofirlar qatorida. Uchinchisi yo'q. Uchinchisi yo'q. Demak, Allohning kitobi bilan yashagan mu'minga bitmas tuganmas cheki yo'q, oxiri yo'q jannat va'dasi aytildi. Qaytarib qo'yamiz o'tgan safargi so'zimizni. Bir qoshiq bug'doy nechchi dona dedik? Sanam chiqdi, chiqqanlar bo'lgandi. Bitta odam sanadimi? Nechta chiqdi? Bir qoshiq, katta osh qoshiq bug'doy edi, sanasa donasi 1.5 ming dona chiqibdi, amakimiz aytibdi. Endi ana shu bir dona bug'doy edi. Ezib un qilganda nechchiga bo'linadi? 1000 ga bo'linar. Bir qoshiqda qancha bo'ladi un? Bir qopda qancha bo'ladi un? Har bittasini yil deng. Necha yil bo'ladi bu? Bir odam chuqur nafas olib 100 milliard, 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 milliard desin. Yana bitta chuqur nafas olsin. 100 trillion, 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 trillion desin. Bitta odam tug'ilgan kunidan o'lgunicha 100 trillion, trillion desin. Necha bo'ladi? Lekin baribir o'sha raqamda ati bo'ladi. O'sha oxirgi nol bo'ladi, cheki bo'ladi. Ammo oxiratda oxiri yo'q birodarlar. Oxirat diyorining cheki yo'q. Aytinglar-chi, 70 yil, 80 yil zo'r obod hayot kechirib turib, abadiy cheki yo'q jahannamda qolib ketishlik arziydimi? Nuh alayhissalom 950 yil yashadi. Qani u kishi? Abadiylikni oldida 950 nima degan narsa? Siz bilan bizga Alloh taolo 60 yil, 70 yil umr berdi. Kelinglar shu 60 yil, 70 yilda Allohga qulchilik bilan o'tkazaylikda oxirat diyorida Alloh taoloning aziz mehmonlari qatorida bo'laylik.
Shuning uchun hukamolardan biri aytgandek, ey o'g'lim, oxiri jahannam bo'lgan rohatning nimasi rohat? Oxiri jannat bo'lgan mashaqqatning nimasi mashaqqat? Modomiki aka siz bilan biz dunyoda yashab, oxiri jannat bo'lsa hayotimiz natijasi. Dunyodagi mashaqqat qaysinisi mashaqqat bo'ladi? Dunyoda zo'r yashasangiz oxiri jahannam bo'ladigan bo'lsa, bu rohatni nimasi rohat, birodarlar? Qul mata'ud dunya qalil. Alloh taolay aytadi: "Ey Muhammad, ularga ayting. Dunyo matosi ozginadir. Dunyo matosi ozginadir. Agar yer yuzidagi hamma boylik bitta odamniki bo'lganda ham Alloh nima deyapti? Bu matodi ozgina deyapti. Kim biladi? Biz bilamizmi, Alloh biladimi? Shunaqa puli ko'p deydi, o'zi ham bilmasa kerak qanchaligini deydi. U siz bilan bizga o'xshagan odam berayotgan o'lchov ko'p deyapti. Alloh nima deyapti? Bitta odamni puli demayapti. Mata'ud dunyo, dunyoni hamma puli arzimagan. Ozgina. Sizlarga berilgan narsalar faqat hayotda dunyoning mato va ziynatlaridir. Alloh huzuridagi ajr mukofot esa yaxshiroq va boqiyroqdir. Axir aql yurgizmaysizlarmi?" Fir'avn. Qur'ondagi go'zal qissalardan Musa alayhissalomni mo'jizasini ko'rishganidan keyin Fir'avnning 40 ta sehrigari iymon keltirishdi. Shart iymon keltirishdi. Shunda Fir'avn: "Men ruxsat bermasdan turib senlar unga iymon keltirishdingmi?" dedi. Ya'ni hali tug'yondi. "Men ruxsat bersam kalima keltirishing kerak" deb turibdi. Fir'avn aytdi: "Unga men izn bermay turib iymon keltirdingizmi? Shak shubhasiz u sizlarga sehr o'rgatgan kattangizdir. Bas, endi albatta oyoq qo'llaringizni qarama qarshisiga kesurman va sizlarni xurmo shoxlarga osurman. Ana o'shanda qaysinimiz, ya'ni meningmi yoki Musoning xudosining azobi qattiqroqmi, uzunroqmi bilib olasizlar" dedi. "Mana endi senlarni azoblab o'ldiraman, ko'ramiz kimi azobi qattiqroq" dedi. Ular dedilar: "Kimlar? Iymon keltirgan sehrgarlar. Bizlar hargiz o'zimizga kelgan aniq hujjat mo'jizani va bizlarni yaratgan zotni qo'yib seni tanlamaymiz. Bas qiladigan hukmingni qilaver, sen faqat mana shu dunyodagina hukm qurursan. Qanaqa mansabing bo'lsa, qanaqa quvvating bo'lsa, nima qo'lingdan kelsa qil, chunki sen faqat mana shu dunyoda bir ish qila olasan." Savol: qani Fir'avn hozir? Qani o'sha iymon keltirgan sehrgarlar? Fir'avn 100 yil yashadi deb faras qiling. O'zi o'sha o'zini zamonidagi mutloq podshoh edi. Mutloq hukm qo'lida edi. Savol: qani ular hozir? Fir'avn yutdimi zulm qilib, mu'minlarni qatl qilib yoki zulm ko'rib, qatl bo'lib sehrgarlar, iymon keltirgan musulmonlar yutdimi? Shuning uchun birodarlar, oldanib qolmaslik kerak pulimizga, mansabimizga, kursimizga. Chunki Alloh taoloning huzuriga borganda birodarlar bir xil turamiz. Nima deydilar? Qabrga yo bir narsa bilan qo'shib ko'miladimi? Dunyoga qanday kelgan edik? Bir xil-a? Chiqishligimiz ham bir xil. Demak, haqiqiy yutuq dunyodan chiqib ketayotganda Alloh taoloning rizosini topib chiqib ketishlik. Mayitni qo'yishadi qabrga. Mayit uni dafn qilayotganlarni, tashayotgan tuproqlarni ovozini eshitib yotadi. O'shiga qo'yib ko'ringdi o'zingizni bir xayolan. Kafanlashdi, oxirgi yo'lakni qo'yishdi, turpoq tushdi, qorong'i bo'ldi. Eshitib yotibsiz. Nimalardan pushaymon bo'lasiz? Nimalarga quvonasiz? Qolib ketgan mol dunyoingiz esiga keladimi? Nimani ham tashvishida bo'lasiz? Oxirgi odamning oyoq tovushi ham ketdi. Kim qoldi? Alloh taolay aytadi shunda: "Ey banda, tuproqqa qo'yishdi, yolg'iz qoldirib ketishdi. Birortasi qoldimi yoningda?"
Agar qolganda ham senga foydasi bormidi? Endi faqat men borman. Men hargiz o'lmayman, abadiy tirikman. Kullu man alayha fan va yabqa wajhu robbika zul jalali val ikrom. Yer yuzidagi barcha narsa foniydir. Hamma narsa. Siz bilan bizdan foniymiz, mansabi, moli, dunyo, fitna, azob hamma yo'q foniy. Buyuklik va karam sohibi bo'lgan Parvardigoringizning yuzi o'zigina mangu boqiy qolur. Qul mata'ud dunyo qalil. Ayting ey Muhammad, dunyo matosi ozgina. Qol ittahadallohu valada. Va yunzirallazina qol ittahadallohu valada. Bu kitob yana nimaga tushdi? Mo'minlarga abadiy jannatni bashoratini berish uchun tushdi va Allohning bolasi bor degan kimsalarni qattiq azobdan ogohlantirishlik uchun tushdi. Mana bilasizlar birodarlar, nasorolar Allohning o'g'li bor deyishadi. Alloh taolaga tuhmat qilishadi. Alloh taolaga bo'xton qilishadi. Ular Allohning bolasi bor dedilar. Ularda bu haqida bilim yo'q. Qur'on bizga bilmagan narsamizni gapirmaslikni buyurdi. Musulmonlardan faqat bilgan, aniq hujjat dalili bor narsani gapiradi. Shuningdek o'zlarining ham, ota-bobolarining ham biron bilim ma'rifati bo'lmagan holda ularning og'izlaridan chiqqan so'z og'irdir. Ular faqat yolg'on so'zlaydilar. Allohning bolasi borligi haqida ularga bir hujjat dalil keldimi? Yoki bular to'qib olishdimi? Musulmon odamni boshqalardan farqi shunda. Qur'ondan dalili bo'lmasa, bu narsani halol ham demaydi. Sunnatdan dalili bo'lmasa, biror narsaga fikrini bildirmaydi. Biz o'sha panatkamiz bilan gapirib qo'yamiz, bu noto'g'ri bu deb qo'yamiz. Qayerdan bilasan noto'g'riligini sen? To'g'ri noto'g'riligini kitobi sunnatdan, ulamolarning fatvolaridan, ijmodan, qiyosdan xabari bor bo'lgan domlalar aytish kerak. Yo, bo'laveradi. Bo'laveradi. Men roziman, olib ketib bo'ldi. Qayerdan bilasan bu narsa senga mumkinligini? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zini qavmi, mana Makkada nozil bo'lgan deb aytdik. Quraysh iymon keltirmayotganligini ko'rib qattiq bundan azob chekaradi. O'zini qabiladoshlari islomni qabul qilmayotganligidan juda bir norozi bo'lib, o'zini o'zi bir kuydirardi payg'ambarimiz. Alloh taolo aytadi: "Fala'allaka bahi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadzal hadisi asafa." Ey Muhammad, agar ular ushbu so'zga, Qur'onga iymon keltirmasalar, ehtimol siz ularning ortidan afsus nadomat bilan o'zingizni halok qilursiz, bunday qilmang deyapti. Bunday qilmang. Sizni ishingiz yetkizib qo'yishlik. Ularning hidoyatiga siz javobgar bo'lmaysiz. Shuning uchun birodarlar, biz atrofimizdagi odamlarga haqni bayon qilamiz, tushuntirib qo'yamiz, qilish qilmaslik ixtiyori. Bizning qo'limizda majbur bo'lib qildirishlik yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Alloh taoloning bandalarining ichida eng qalbi rahim shafqatli bo'lgan kishi. 38-39 juma gaplashdik payg'ambarimizni qanchalik rahmatli zot bo'lganligini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Va inna ab'adan nasi minallohi al-qalbul qasi." Ibn Umardan Allohdan odamlarning uzoqrog'i qalbi qattiqrog'i. Sizni atrofingizdagi odamlarga qalbingizni shafqatli bo'lishligi, rahimdil bo'lishligingiz Allohga yaqin ekanligingizning dalili. Qaytaramiz. Sizni atrofingizdagi odamlarga rahim shafqatli bo'layotganligingiz sizni Allohga yaqin ekanligingizning belgisi. Endi teskarisi, atrofdagilarga shafqatsiz bo'layotganligimiz, qalbimizni qattiq bo'layotganligi bizi Allohdan nima bo'layotganligimiz uzoqligimiz alomati. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Allohga eng yaqin banda bo'lar ekan, demak butun mahluqotlarga eng shafqatli kishi edi. Shuning uchun o'zini qavmi iymonga kelmagan paytda Rasululloh kuyinib ketgan. Alloh taolo aytibdi: "Joningizni jabborga bermang,
hadab o'ylanavermang. Sizdan nima qilishlik? Yetkizib qo'yishlik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nafaqat odam bolasiga, balki butun mahluqotga shafqatli bo'y. Mana qarang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldida bir odam qo'y so'yayotdi. Qo'yni so'yayapti, nariga qo'yxonada turgan sherigi ko'rib turdi. Payg'ambarimiz bundan qattiq g'azablanib, uni ikki marta o'ldirmoqchimisan dedi. Ya'ni sherigini so'yayotganligini ko'rgan hayvon ozor chekadi, qiylanadi. Keyin uni ham so'yadi. Ko'zini to'sib, ko'zini panaga olib turib, to'sib turib qilmabsan dedi payg'ambarimiz. Kimga shafqat qilyapti? Hayvonga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohning eng suyukli bandasi, Allohga eng yaqin banda. Shuning uchun hammaga nima bo'lgan? Ukalar, qalbimiz qatib ketyapti, shafqatli bo'laylik bir-birimizga. Odamlar faqat o'zini bolasiga shafqatli bo'ladi. O'zini aka-ukasiga bo'ladi. Musulmonlar hammaga nisbatan. O'zingizdan kichkinalarga dag'al muomala qilyapsizmi? Qo'pol muomala qilyapsizmi? Shafqat yo'qmi? Bilingki, Allohdan uzoqsiz. Bu qoida bu, birodarlar. Qoida. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadilar, agar biror jonivorni so'ysanglar, pichaqlab o'tkir qilinglar. Jonivorni rohatlantiringlar, ya'ni qiylanmasdan so'yilsin. Qoida atrofdagi odamlarga siz bilan bizni shafqatli bo'layotganligimiz, siz bilan bizni Allohga yaqin bo'layotganligimiz belgisi. Atrofimizdagi odamlarga shafqatsiz, qattiq dil bo'layotganligimiz bizni Allohdan uzoq bo'layotganligimiz belgisi. Inshaalloh Kahf surasining tafsirini keyingi darsimizda davom ettirgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum yurtdoshlar. O'zmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.